Agar o'ylansang dashkordan qizlari hammasi mehnatkash, yerni jigarini sug'urib oladi, o'rgatar senga qanday ishlashni. Baquvvat, chidamli, pastu balandlikda senla har doim. Oilam, uyim, joyim deydi, quvvat bersin Xudoyim. Agar o'ylansang Navoiydan qizlarini tarbiyasi zo'r. Oltinchi maktabni beshga bitirgan, biror marta olmagan to'r. Hamma va hurmatdadir ular va go'zal, shirin kalom. O'zidan bir yosh kattani ko'rdimmi, deydi сразу assalom. Mumkin, agar o'ylansang, ukam, san yettinchi bo'limdan ikki gazel chiqaradi har bitta yurgan yo'lingdan. Зато peshkom qolmaysan, uyingda bir kun qol demaysan, sevib sevilib yashaysan birga, hayotingdan nolimaysan. Navoda beshinchi bo'limda o'ylansa, uzog'ing bo'lar yaqin. Maktab, yasli, bozor, центр, hammasi bir qadam yaqin. Qizlari 16, 19, 5 ta tahsil olgan hammasi. Muomala oliy daraja, baxtli bo'lsin iloyim barchasi. Agar o'ylansang Qo'ng'irotdan olib ketasan oppoq otda, turmushing bo'ladi shirin va bir umr oppoq otda. Qizlari hammasi go'zal, shabnami so'rayo ko'rib bo'ladi usal.